Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, omon eson yuribmisizlar? Bugun 29 may 2026 yil. Xudo xohlasa, Xorazm viloyati Bog'ot tumani Nurafshon shaharchasi Nukus mahallasida qurilishi bo'lib turgan Tolli bobo jome masjidiga keldik. Xudo xohlasa, hozir sizlar bilan birgalikda ichana kiramiz, ko'ramiz, ne o'zgarishlar bo'libdi. Xudo xohlasa, batafsil tanishib boramiz, xudo xohlasa. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hurmatli obunachilar, yana aytib o'tganimizdek, Bog'ot tumani Nurafshon shaharchasida bo'lib turgan, qurilishi bo'lib turgan Tolli bobo jome masjidiga keldik. Yana o'zingiz ko'rib turganlaringizdek, bu yerda ish bo'lib turibdi. Ichon tomonlari bo'lgan malyarka ishlari, endi tashqari yarmi bo'libdi. Xudo xohlasa, bu albatta hashar yo'li bilan bo'lib turibdi. Har yakshanba kuni yana hashar chaqirib, shu yerda yoshlarimizni hasharga chaqirib turibmiz. Xudo xohlasa, yana kelayotgan oldimizda katta bozor kuni, ya'ni 31 may kuni bo'lar ekan. 31 may kuni hasharga chaqirib qolamiz. Hurmatli yoshlar, hurmatli qo'limdan malyarka ish keladigan insonlar, ukalarimiz bo'lsa, og'alarimiz bo'lsa, kelib 31 may kuni shu yerda bir hashara bir yordam berishni chaqirib qolamiz. Qolgan ishlari malyarkalar bo'lishi kerak. Ichkari tamom bo'lgan. Xudo xohlasa, hozir ichana kiramiz, ichana ko'ramiz. Sizlar bilan birgalikda kuzatib boraverasizlar, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Shu har galgidin, har safardagidin shu aytadigan gapimiz, plastik kartalarni qo'yibmiz. Ko'ngildan chiqarib shu bir hissalaringizni qo'shib, shu masjidimizga o'z hissalaringizni qo'shishga chaqiramiz hammangizni. Shu ehsonni mukofoti ehsondir deydi. Baribir ehson qilsak, Alloh taolo yaratgan ekan. Bu dunyoda qanchalik ezgu amallar, qanchalik savob ishlar qilsak, albatta bu dunyoda o'zimizga qaytadi deb inshaalloh niyat qilamiz. Chunki bu gaplarni aytishimiz har bir musulmon bandaning burchidir deb o'ylayman. Shuning uchun hurmatli kuzatuvchilar, keling befarq bo'lmali. Şimdi köpük yetib az kaldı. Qo'limizdan kelgancha bir şöyle bir yordam qilib, shu 5-10 so'm tashlab, mana shu ko'rsatib qo'yibmiz plastik karta raqamlarini. Albatta shu yerda imom domlani, shuni Ergash domlaning plastik kartalarini qo'yibmiz. Shu ko'ngildan chiqarib shu yerda bir yordam qilib 5-10 so'm tashlab o'z hissalaringizni qo'shishga chaqiramiz hammangizdan. Alloh rozi bo'lsin. Mana bu tomoni bo'libdi, shifoxona keladi. Ko'rib turganlaringizdan. Bu tomoni yarim bo'libdi уже, bu tomon ham xudo xohlasa bitishi kerak. Shu 31 may kuni hammangizni hasharga chaqirib qolamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Ichkarida shifoxonaga hamma narsa materiallar kelib turibdi. Hamma materiallar hozircha yetarli, xudo xohlasa. Ichkari tomoni avvalgi videolarimizni ham ko'rsatganmiz. Ichkari tomoni shifoxonaga hammasi bo'lgan ina. Xudo xohlasa hozir mulla o'tiradigan yerni ko'ramiz. Xudo xohlasa nima o'zgarishlar bo'libdi bu yerda. Bismillahirrahmanirrahim. Yine hurmatli kuzatuvchilar, ajoyib bo'libdi yine, hamma chiroyli. Böyle naqshlardan qo'yibdilar yine. Ajoyib atib. Alloh rozi bo'lsin. Böyle ishlab o'tgan ukalarimizdan. Ishlab o'tib ekanlar endi. Ustalar 1-2 ish chiqib qoldi deydi, obeddan keyin keladilar deydi, xudo xohlasa. Ulardan qo'yibdilar yine, ajoyib etib chiroyli etib qo'yibdilar. O'rnashtirib. Yine hurmatli kuzatuvchilar. Eshiklarni qo'yibdilar bu yerga yine. Avvalgi safar eshik yo'q edi yine. Ajoyib eshiklardan qo'yibdilar, oq eshiklardan. Shunday asta-asta bo'laveradi, ajoyib chiroyli, xudo xohlasa. Kim o'ylagan edi shu yerda shunday bir mechit, tahoratxona, mollamiz o'tiradigan xonani quramiz degan fikr o'ylangan emas edik. Haqiqatdan ham shu vaqt bir chiroyli, ajoyib bo'lib kelyapti. Hamma ishlar asta asta bo'laveradi, xudo xohlasa. Ukalarimiz xizmatdalar. Mana bu yer shu ko'rsatib o'tganimiz, bu yer sklad, yana narsalar turibdi bu yerda. Talli bobo jami masjidi bu. Xudo xohlasa qaytadan remonti bo'lib turgan. Ko'p insonlarimiz uchun eslatib o'tyapmiz. Talli bobo jami masjidi deb. Eng ajoyib hovuzning bo'yi, suv to'lib turibdi hovuzimizda. Chiroyli gujumlar, soya, salqin joylar. Shuni hozircha пока boshqa o'zgarishlar yo'q. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, videolarimizni kuzatishda davom etasizlar. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha ko'rsatib boraveramiz bo'lib turgan ish jarayonlar bilan. Hozircha bugun ustalar obeddan keyin keladi ekan, hozircha yo'q ekanlar. Hozir barini ko'rsatdik, qo'ldan kelgancha. Hozir ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa. Yana sizlardan shu iltimosimiz shu, birdan like bosib, videolarimizni ko'proq saxovatpesha insonlarga tarqatsansizlar, balki ular ham bir shu yordam qilaman degan insonlar bo'lsa, shularga yetib borishi mumkin. Qolaversa yana bir sizlardan shu iltimosimiz, xudo xohlasa kelayotgan oldimizdagi bugun juma bo'lsa, bozor kuni 31 may bo'ladi ekan. 31 may kuni hammangizni shu hashara chaqirib qolamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, befarq bo'lmaysizlar deb umiddamiz. Qo'ldan ish keladigan, maliyarka, kraska qiladigan, shpakolopka qiladigan ukalarimiz bo'lsa, sizlardan iltimosimiz yana bir shu yakshanba kuni hashar qilsak, xudo xohlasa men o'ylayman qolgan ishlar ham bitadi degan niyatdamiz. Keling, hurmatli kuzatuvchilar, saxovatpesha insonlar, befarq bo'lmali, shu yordam qilali. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar esa qisqa videolarimiz shu bilan yakunlaymiz. Bugungi juma ayyomi yana hammangizga muborak bo'lsin deymiz. Kunlarning sultoni bo'lgan juma kunimiz hammangizga muborak bo'lsin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, ketgan vaqtlaringizda rozi bo'lasizlar.